Bugunga kelib hayotimizni onlayn xizmatlarsiz, ayniqsa elektron to'lov xizmatlarisiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Ammo ushbu onlayn xizmatlar sababli kundan kunga firibgarlar fuqarolarning pul mablag'larini talon-taroj qilish maqsadida yangi turdagi jinoyat uslublarini o'ylab topishmoqda. Aytaylik, siz Payme ilovasidan foydalanasiz. Ushbu ilovaning o'zidan ham begona shaxsning sizning ilovangizga ulanib olgan yoki olmaganini bemalol ko'rish imkoniyati bor. Buning uchun Payme ilovasiga kirgach, chap tarafdagi yuqori qismda joylashgan 3 ta chiziq shaklidagi menyu bo'limiga kiriladi. Shundan so'ng ushbu bo'limdan sozlamalar bo'limiga, undan so'ng esa xavfsizlik bo'limiga o'tiladi. Keyingi kirilish kerak bo'lgan bo'lim esa ishonchli qurilmalar deb nomlangan. Aynan ushbu bo'limda siz u yerda ulangan barcha qurilmalarni ko'rishingiz va begonalarini o'chirib tashlashingiz mumkin.